Assalomu alaykum. Haftalik dunyo dasturiga xush kelibsiz. Bugungi mavzularimiz: Moskvaga safar qilgan Islom Karimov prezident Putin bilan yuzma-yuz nimalarni muhokama qildi? Venezuela va O'zbekiston nimasi bilan o'xshash? Taniqli musavvir, yozuvchi, aktyor va kino ustasi Shavkat Abdusalomov 80 yoshni qarshi oldi hamda Istanbulning azon saslari. Joriy hafta O'zbekiston rahbari Islom Karimov Moskvada rasmiy safarda bo'ldi. Matbuot vositalari prezidentlar Karimov va Vladimir Putin 3 soat davomida norasmiy muloqotda bo'lganlari haqida yozishdi. Putin janoblarining ta'biricha esa ular yuzma-yuz o'tirganlar. Men Parijdan o'zbekistonlik tahlilchi Kamoliddin Rabbimovga bog'landim va ikki rahbarning suhbati asosan nimalar atrofida kechgan deb so'radim. Kun tartibiga keladigan bo'lsak, bu yerda 3ta asosiy yo'nalishni ko'rsatish mumkin. Birinchisi iqtisodiy hamkorlik, ikkinchisi geosiyosat va uchinchisi xavfsizlik. Mening nazarimdagi asosiy narsa, ya'ni O'zbekiston xohlagan, O'zbekiston tarafi xohlagan narsa, agar kuzatayotgan bo'lsangiz, O'zbekistonning ichkarisida juda ham jiddiy ijtimoiy iqtisodiy vaziyat shakllanyapti. Davlat o'sha oyliklar berish, o'zining majburiyatlarini bajarishga juda ham jiddiy qiynalib qolgan. O'zbekiston hokimiyatining tafakkuridagi yoki xayolidagi asosiy loyiha, proyekt bu O'zbekistonda meva sabzavot mahsulotlarini ichki bozorda to'yintirish va ko'proq ishlab chiqarish hisobiga uni eksport hisobiga davlat byudjetiga valyuta mablag' tushirishni ta'minlash. Karimov janoblarining chiqishlarini kuzatgan bo'lishingiz kerak. Sizningcha Karimovning boshqalar ayta olmaydigan gaplarini Putinga aytishga menga ruxsat berilgan deb aytgani nimani anglatadi? Bilasizmi, Karimovning ma'lum bir stili bor. U uchrashuvlar chog'ida u dialog qilmaydi, o'zining ham suhbatiga kamroq quloq soladi va uni o'zini qiynayotgan yoki o'zini manfaatlardan kelib chiqayotgan fikrlarini monolog shaklida aytaveradi. Va mana shu oxir oqibat o'sha suhbatdoshda Karimovning pozitsiyalari, tafakkurini sekin kirib borishiga imkoniyat beradi. Endi Putin nima uchun Karimovni eshitadi? Chunki agar e'tibor bergan bo'lsangiz, Karimov har bir jumlasida fikrlar adashuvi juda ham kuchayib ketgan. Bu albatta yosh bilan bog'liq, 78 yoshdagi siyosatchiga bu narsa mening nazarimda tabiiy bir holat. Uni ustiga Putinda ham va boshqa bir liderlarda ham shunday bir pozitsiya shakllanganki, Karimovga nisbatan yoki bosim qilish yoki o'zini fikrini singdirish samara bermaydi, effekt bermaydi. Chunki Karimovning o'sha o'zining moyilliklaridan kelib chiqib, u boshqalarni yoki tinglay olmaydi yoki o'zining muammosini qaytaraveradi. Karimov ochiqdan ochiq to'xtalgan bu masala, bu Shanghai hamkorlik tashkilotiga 3ta davlatning taklif qilinishi va mana shu taklif ortidagi Karimovning e'tirozlari. Biz bilamiz, o'tgan yilgi o'sha Ufadagi uchrashuvda ham Karimov o'zining o'sha e'tirozini bildirganda, lekin veto qo'ya olmaganda, aynan Putinning qistovi sababli. Karimov xohlamaydiki Hindiston, Pokiston, ya'ni ikkita yadroviy salohiyatli davlatlarning shosga kirishini xohlamaydi. Uning ustiga kechagi uchrashuvda Afg'onistonning shosga kirishi va uning ortidan shosning Afg'oniston mas'uliyatini olishi bu O'zbekistonga jiddiy muammolar, qiyinchiliklar tug'dirishi mumkin degan bir pozitsiya aytilyapti. Lekin Putinning qarashi albatta boshqacharoq. Shu kunlarda Venezuela O'zbekistonning shahar qishloqlarini eslatadi. Bir necha kunda elektr chiroqlari bir necha soatga o'chirilmoqda. Hukumat energetika inqirozi tufayli budjet tashkilotlari xodimlarini haftada faqat 2 kun ishlash tartibiga o'tkazgan. Hukumatga ko'ra, qattiq qurg'oqchilik suv omborlaridagi suvni kamaytirib yuborgan. 2 kunlik ish haftasi ko'plar uchun ushalmas orzu bo'lsa kerak. Lekin bu kabi o'ta xayoliy bo'lgan orzu shu kunlarda venesuelalik davlat xizmatchilarining chekiga tushdi. Hukumatning bunday qaror qabul qilishiga elektr taqchilligi sabab. Venesuela hukumati bu yil qattiq qurg'oqchilik kelgani sababli gidroelektr stansiyalarda kam suv qolganligini aytmoqda. Elektr quvvatini tejashga chaqirmoqda. Aprel oyi boshida prezident Nikolas Maduro haftalik ish kunlarini 4 kungacha qisqartirib, aholini elektr asboblaridan kamroq foydalanishga chaqirgandi.
Fevral oyida esa savdo markazlari kuniga atigi 4 soatga ochilishi aytilgandi. Muxolifat hukumatni mamlakatni uquvsiz boshqarayotganlikda ayblamoqda. Shu hafta boshidan kunduz kunlari elektr energiyasini o'chirishga kirishildi. Hukumat tokni o'chirish 40 kun davom etishini aytgan. Venesuela neftga boy mamlakat, ammo elektr quvvatining aksarini GESlardan oladi. Buning ustiga hozir jahon bozorlarida neftning narxi pasayib ketgan. Mamlakat davlat byudjetiga tushumlar ham ozaygan. Moliyaviy inqiroz tufayli mamlakatda valyuta ayirboshlashga cheklovlar kiritilgan. Kundalik ehtiyoj mollari taqchilligi ham kuzatilmoqda. Taniqli musavvir, yozuvchi, aktyor va kino ustasi Shavkat Abdusalomov shu kunlar 80 yoshni qarshi olgan. San'at va adabiyot ahli orasida uni buyuk o'zbeklar qatorida ko'radiganlar ham oz emas. O'zbekistonlik muxlislari Shavkat Abdusalomovni ko'pda Olovli yo'llar filmidagi siyonkor va jadidchi shoir Umid obrazi bilan eslaydilar. Ayrimlar hanuz o'sha cho'lpon emasmikin deb so'rovchi savdoiy shoir qiyofasini aynan Shavkat Abdusalomov yaratgan. Shavkat Abdusalomov rassom sifatida ko'proq taniqli. Uning to'y asari O'zbekistonda ham jurnallarda chop etilgan. So'nggi moy bo'yoqli akslari sirasidan Misrga parvoz, Darbadar Maryam va yo ayriliqni aytish mumkin. 10 yilcha oldin Takvash taxallusi bilan Rossiyada Yakka muguz nomli kitob chop etgan. Shavkat Abdusalomov bilan men Moskvadagi ustaxonasida uchrashdim. Детство, когда арестовали моего отца и дедушку, и всех, я оказался в детском доме. Mening otamni, bobomni va boshqalarni hibsga olishganidan keyin men bolalar uyiga tushib qoldim. 2 yoshimdan umrim yasli bolalar uyi yetimxonalarda o'tdi. Shuning uchun o'zbek tilini faqat bolalar uyi qorovuli orqali bilaman. Я вернулся к режиссуре. Men nega rejissyorlikka qaytdim? Chunki men bugun san'atga xizmat qiladigan rejissurani ko'rmayapman. Taninaning shunday so'zlari bor. Matbuotda e'lon qilingan. Fellini o'ldi. Antonioni boshqa film olmaslikka qaror qildi. Tarkovskiy o'ldi. Endi Shavkat filmlarini tasvirga olsin. Bunday rejissyorlarsiz kino san'at bo'lmay qoladi deb aytgan. Turkiya bosh vaziri Ahmad Davuto'g'li mamlakat yangi konstitutsiyasi dunyoviy mohiyatga ega bo'lishini aytgan. Avvalroq parlament raisi Ismoil Qahramon mamlakatda amalda bo'lgan konstitutsiyani diniy qonunlar bilan o'zgartirishga chaqirgandi. Turkiyaning liberal qatlami esa iqtidordagi Adolat va Tiklanish partiyasini mamlakatni islomiylashtirish va siyosiy erkinliklarni cheklashda ayblaydi. Diniy erkinliklar cheklangan o'zbekistonliklar uchun esa Turkiya siyosiy erkinliklar ramziga aylanib ulgurgan. Istanbulda ijodiy safarda bo'lgan taniqli adib Nurulloh Muhammad Raufxon kechinmalari. Namoz vaqti kirarkan Istanbul osmonini Allohu akbar Allohu akbar sadolari bosib ketadi. Havo zarralari guldiroz azon sasidan zirillayotgandek bo'ladi. Muazzin olamga buyuk Allohdan boshqa iloh yo'qligini, Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning haq elchisi ekanini jar soladi. Insoniyatni bu haqiqatlarga chin ko'ngildan iqror bo'lishga chaqiradi. Namoz o'qishga, najot topishga chorlaydi. Na qadar buyuk shiorlar, na qadar buyuk saslar, qanday go'zal bu holat. Taniqli adib Nurulloh Muhammad Raufxon Istanbulning azon saslari haqida edi. Bugungi dunyo dasturiga nashlar. Dasturlarimizni BBC Uzbekning YouTube kanalida kuzatib boring.